Har oningda bo'lmoqligim shart. Ishqing bilan xastadurman men va sen bilan malham topar dard. Tonglar, kunlar, subhlar, shomlar. Vaqting bormi, yo'qmi, qiziqmas. Gar holimdan xabar olmasang, bil, holingga qilmayman havas. Ishda, uyda, qayerda bo'lmay, mustar etar bir shirin kalom. Eslamasang arazlab qolmay, sen keraksan, tamom va salom. Sog'inchlarim yamlab yutmasin, vaqtim yo'q deb qo'yma nogahon, dunyoni o't olib ketmasin, jang jadalda qolmasin jahon. Kunda 100 bor qilgin qo'ng'iroq, xabarlaring kelsin tinimsiz. Zulmat degin sen berar firoq, hayot emas, hayot seningsiz. Menga yetmay qolmasin havo, hijron degan og'uni tatib. Yaxshi ko'rsang ko'r telbanamo, sevasanmi, sev qoyillatib. Assalomu alaykum mani qadrli kuzatuvchilarim. Bir yillik tanaffusdan so'ng sizlar bilan men Mohnura Sharipova.